Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Rahmonning to'q aralash bu gaplarini derazadan hovlida xizmat qilib yurgan xotin xalach ham eshitdi. Bir-birlariga ma'noli qarab qo'yishdi ular. Xursanoy esa Rahmonning bu gaplarini o'zicha talqin qildi. Shahnozning ko'zga yaqinligi, qo'ni qo'shni oldida hurmati balandligini josuslardan eshitgan qiz raqibasining tuhmat va anglashilmovchilik qurboni bo'lganiga ishonch hosil qilgani sari ko'ngli g'ashlanib borardi. O'ziga ovsin bo'lmish Rahmonning akasi Fayzullohning xotini Nigoraning gaplarini esladi. Qaynim shoshildilar. Shahnozni sevmaslik mumkin emas. Bir voqeani tasodifan ko'rib qoldim. O'shandan beri o'ylab o'yimga yeta olmayman. Sizga non sindirgan kunimiz, qaynimning xonasidan shirinlik olib chiqqani kirdim. Rahmonjon Shahnozning suratiga tikilgancha qimir etmay o'tirardilar. Hatto men kirganimni ham sezmadilar. Menga eshitarli ovozda shivirladilar. Shoshildimmi Shahnoz? Senga ishonmay xato qildimmi Shahnoz? Deya o'ziga o'zi gapirardi u kishi. Achchiq ustida qilgan ishidan pushaymonmikan? Unday bo'lsa, ertaroq aytmaydimi shuni? Xatoni tuzatish uchun hech qachon kech bo'lmaydi-ku. Ovsinining chimirilib aytgan gapidan so'ng, Xursanoy Shahnozda o'ziga g'animni ko'ra boshladi. O'tgan bir oy muddat ichida Xursanoy darvozaxonani supurayotibmi, ko'chada tasodifan Shahnozni ko'rib qolsa, "Ah, tuf" deya tupurardi yoniga qarab. Shahnoz ahamiyat bermaganday o'tib ketsa-da, uyga kirgach achchiq-achchiq yig'lardi. Bir kuni Xursanoy haddidan oshdi. Kuzning salqin kunida bejirimgina shirchoyrang palto va etik kiyib, shu rangda sumkacha tutgan Shahnozning yarashgan libosi va durkungina qizning dilbarligi yuragidagi hasad o'tini alangalatib yubordi. Ustiga ustak, darvozadan chiqqan erining Shahnozga termilib qarab qolgani olov ustiga moy quygandek bo'ldi. Yo'l bo'yida yotgan kattakon urg'ochi itga qarab baqirdi Xursanoy. Turi basharang kursin qanjiq. Duch kelgan itga suykalib, bu darvozadan haydalganingdan keyin ham o'taverarkansan-da u yoq bu yoqqa. O'l bu kuningdan ey rasvo. Shahnoz taqqa to'xtadi. Ortiga qaytib kelib, Xursanoyning ko'ziga tik qarab dedi. Siz nimaga menga piching qilasiz? Tupurasizmi ey? Sizga nima yomonlik qilganmi? Keyin Rahmonga qarab dedi. Sizgachi Xudodan qo'rqmaysizmi Rahmon aka? Xursanoy birdan jazavaga tushgandek baqira boshladi. Ho, Rahmon aka emish. Akalaring ho shaharda bildingmi? To'ygacha ishrat qilgan akalaring xo'pmi oyimcha? Erim hovlida yurgan payt bildirab o'tasan shu yo'ldan, a? O'chir ovozingni. O'chir bo'lmasa o'ldiraman. Rahmon xotinini ichkariga tortib kirmoqchi edi. U bir yulqinib uning qo'lidan chiqdi-da yugurgancha kelib Shahnozga guppa tashlandi. Bu narsa shunchalik tez sodir bo'ldiki, Rahmon garangsiragancha nima bo'layotganiga tushunib yetguncha, Xursanoy Shahnozni yerga bosgancha ura boshladi. Yana o'sha qo'shnilar chiqishdi-da, yana o'sha hayronlik nigohlardagi. Shahnozning ikki akasi va onasi yetib kelishdi. Rafoat xola va Rashidaka ham chiqishdi. Xursanoy esa baqirib yig'lay boshladi. Erim bilan qo'l ushlashib turibdi musulmonlar. Sizni hali ham unuta olmadim deydi musulmonlar. Bu fohishaga xudo ko'rsatsin musulmonlar. Rahmon hangmang bo'lib qoldi. Nima? Nimalar deyapsan sen? Ey iflos, betimga tik qaramaydi ko'shi o'shandan beri. Xursanoy bo'sh kelmadi. Ana, yonini olyapti. Bekorga emas bu, bekorga emas musulmonlar. Qo'shnilar Qo'shnilar endi qo'shilishdi. 60 dan oshgan Sadir bobo Xursanoyga shunchalik nafrat va g'azab bilan qaradiki, u og'zidagi og'zida, bo'g'zidagi bo'g'zida qoldi. Insofsiz ekansiz kelin. Rashidning xonadonidan nohaq quvilgan farishta o'rniga qarg'ish bo'lib kelgan iblis ekansiz. Musulmonlar deysiz ayana. Yuming og'zingizni, badbo'yi ko'chamizni tutdi. Shahnoz, turk qizim. Yig'lama ona qizim, yig'lama. Bu ko'rguliklaringning mukofoti yaqin inshaalloh. Rajab singlim,
Siz keyin bir biznikiga o'ting. Voqeaning bunday tus olishini kutmagan Xursanoy esankirab qolgan bo'lsa-da, o'zini tezgina qo'lga olib niqobini o'zgartirdi. Endi u 24 yoshigacha birov qo'lini ushlamagani, birovga tik boqmagan, oilani muqaddas deb bilgan, shu sabab oilasining iffatini saqlolmagan bir yengiltak tufayli oilasi buzilishini xohlamagan bir jabrdiyda bo'lib ko'z yosh to'kardi. Bu xunuk voqea Shahnozga ham, uning oilasidagilarga ham juda yomon ta'sir qildi. Sadir boboning oldiga borib qaytgan Rajab opa Ahmad akaning safardan qaytishini kutdi. Eri qaytgan kuniyoq eriga maslahat soldi. So'ng er-xotin va to'ng'ich o'g'il Nosir uzoq nimalarnidir gaplashishdi. Oradan 2 kun o'tgach, akasi xotini orqali Shahnozni chaqirtirdi. Gapni cho'zib o'tirmadi Nosir. Borini aytib qo'ydi. Shahnoz aqlli qiz emasmi tushundi. Bundan buyog'iga gap-so'z ko'paysa ko'payarki, kamaymasligiga uning aqli yetardi. Yonoqlariga dumalab tushayotgan ko'z yoshlarini artayotgan akasining yelkasiga boshini qo'yib, o'ksinib yig'ladi. So'ng pichirlab dedi: "Roziman." Nurullo ishini tugatib, avtobusni parkka qo'ydi-da, kirib do'kondan qizaloqlarga shirinlik, qari onasiga yumshoq bulochka oldi. Biri 4, biri 2 yoshli qizaloqlarini eslab, yuragi chizillab ketdi. Kattasi Nozima tug'ilgandan so'ng xotini Noilada yurak parogi aniqlandi. Noila operatsiyaga unamadi. Keyinroq dadasi, dedi u, Nozimam sal suyagi qotsin. Ikkinchi qizi Negina bo'yda 6 oylik bo'lib, Nurullo sezguncha yashirdi Noila. Negina tug'ilgan kun Noila dunyoni tark etdi. Ko'ksida inga-inga qilgancha dunyoga jar solgudek bo'lib yig'layotgan qizalog'iga ko'zlarini zo'rg'a ochib jilmaydi. So'ng ko'zidan chakkalariga ikki tomchi yosh dumalab tushdi-da, ko'zlari manguga yumildi. Chaqaloqqa onasidan nishona deb Buxoro udumlariga binoan Negina deb ot qo'yishdi. Shundan buyon o'tgan yarim yil vaqt ichida Nurullo qizaloqlariga ham ona ham ota bo'ldi. Qari onasi opalari yaqinda bir qiz topib uylantirish taraddudiga tushib qolishdi. Qiz birinchi kechada kuyovnikidan qaytganmish. Lekin tuhmat, anglashilmovchilik deyishyapti-da uka, Sadir tog'amning qo'shnilari, dedi opasi unga qiz haqida gapirayotib. Nurullo opasini indamay eshitib o'tirdi. Uning javobini kutib o'tirgan opasiga o'ychan dedi. Opa, boshidan o'zini tutolmagan qiz keyinchalik ham oyog'i o'sha yomon yo'lakka tortmasmikin? Yaxshi qiz deyishyapti-da axir ukajon, tog'am bilar axir. Opasining jig'i biron bo'layotganini ko'rib, qo'l siltadi yigit. O'zingiz bilasiz. Uyga kelganda opalari va onasi uxlamay kutib o'tirishgan ekan. Suyunchi ber uka, jilmaydi opasi. Uying to'ladigan bo'ldi inam. Yakshanbada qo'ni qo'shniga ma'lum qilib osh berib olib kelamiz. Nurullo onasining ko'zlarida porlayotgan quvonchni ko'rib bag'ri ezildi. Ko'zim ochiqligida sening ro'zg'oring but bo'lganini ko'rib ketay bolam, deya yig'lardi ona izori. Shuning uchun onasiga qarab zo'rma-zo'raki iljaydi. Sizga muborak ona. Shunday deb ona ko'nglini ko'tarsa-da, ko'nglidagi shubha gumonlar, har xil turfa o'ylar unga tinchlik bermadi. Opasining gaplari xayolida charx urardi. Xushro'ygina ekan, lekin ko'rishmayman kuyov bo'lmish bilan debdi. Nima bo'lsa taqdirimdan debdi. Nima bunchalik uni qiynagan ekanki, ko'rishmay, bilmay turmush qurishga rozilik berdi ekan. Kim bo'lsa-da turmushga chiqib, o'ziga azob berayotgan xotiralar, istiroblardan qutulmoqchi bo'ldimikin? Boshiga oq kriptishin ro'mol tashlangan Shahnoz ketar chog'i onaginasi bag'riga o'zini tashlab, zor-zor yig'lab hammani yig'latdi. Nosir ovozi xirqirab singlisining peshonasidan o'pib dedi: "Borgan joyingda tosh bo'l. Qaytib bu yerlarga mezbon bo'lib yuzing tushmasin." Nurullo qarshisida ko'zlarini yerga qadagancha turgan qizning boshidan ro'molini olib qo'ydi-da, iyagidan tutib o'ziga qaratdi. Qayrilma kipriklar o'ragan shahlo ko'zlar nami hali qurimagan edi.
oh bu gözler, tüp tübüdeki dert koraçkılarga yaş bolup kalktı yana. Yonuklarga dümelap çöğütgen yaşlar, közünü tozgen bolsa da, Şahnoz özüge karab durgan, komatı balan, peşonası keng, bir söz bilan aytganda, çıroya havas kılgüdek, boy bastı savlat kılgüdek yigitge iltijoli tikildi. Nurullo'nun kalbida uçup ketgan bir üç gün yilt etganday bo'ldi. Bu mas'um nigoh aldashga qodir emas, deya xayolidan o'tkazarkan, Shahnozning yonoqlaridan ko'z yoshlarini titroq qo'llari bilan artdi. Udum va urf odatga binoan, bugun Shahnoz ota uyiga tashrif buyuradi. Buxoroda buni kelin talbon deb atashadi. Barcha qarindosh urug' yig'ilib, xotin-xalaj osh-ovqatga, erkaklar choy samovaru, stol-stullarni tuzashga kirishib ketishdi. Darvoza oldiga kelib to'xtagan mashinadan Nurulloning opasi bir o'zi tushib keldi-da, Shahnozning opasi Shohistani imlab chaqirdi. Ikki ayol biroz pichirlashib turishgach, Shohista yelkalari silkingancha yig'lay boshladi. Ikkinchi ayol uni quchib, yuzlaridan o'pgancha qo'liga bir narsani tutqazdi. Shu payt yetib kelgan ikkita Jiguli mashinasidan bir nechta erkak, ayol, qaynonasi va Nurullo hamrohligida gul-gul yongancha Shahnoz tushdi. Shohista qo'lidagi yelim paketni titroq qo'llari bilan ochib, ichidan bir nimani olarkan, mezbonlarga qo'shilib, singlisini kutib olish uchun tashqariga chiqarkan, darvozasi oldida shu tomonga qarab turgan Rahmon va uning orqasida turgan Rafovat xola va Xursanoyga ko'zi tushdi. Tomog'iga bir nima tiqildi. Bor ovozi bilan dod solmoqchi edi, ovozi past, o'zi eshitadigan chiqdi. Odamlar, mening singlim keldi odamlar. So'ng ovozi baralla chiqib bor ovozda qichqirdi. U hayoni ham unutgandi hozir. Pushti dog'lari yaqqol ko'rinib turgan oq matoni boshi uzra baland ko'targancha yig'lab qichqirdi Shohista. Odamlar, mening singlim keldi odamlar. Mening bo obro singlim keldi odamlar. Mening bokira singlim keldi. Farishtagina singlim keldi. Tuhmatdan joni olovda yongan bo obro singlim keldi odamlar. Xudoyim, o'zingga shukr. Boriki odam yig'lardi. Ahmad aka bag'rida o'ziga xuddi oldingidek erkalanib, bo'yniga osilgancha yig'layotgan qiziga qarab, yosh to'la ko'zlar ila jilmaydi. Xush kelibsan qizim. O'zimning bo obro qizim. Mehmonlarni boshlab ichkari kirib ketishganda ham atigi 3 darvoza narida o'g'lining xotiniga o'shandan beri yaqinlashmaganidan yurak bag'ri qon bo'lib yurganini hammadan yashirib yurgan, achchiq-achchiq yig'layotgan Rafovat xola, Xursanoyning badanidagi qandaydir tushunarsiz yara chaqalar sabab unga yaqinlasha olmayotgan Rahmon va Turkiya yuk mashinalari to'xtash joyida o'sha mashinalar shofyorlariga necha yillar pullik xizmat ko'rsatib, siflisga chalinib, bir necha yildan beri davolanib ham asoratidan qutulolmay yurgan Xursanoy sovuq kuzning sovuq tunida sovuq sharpalarday qotib turishardi. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.